Is that what demons do? They rule the world to me, destroy everything. They bring down angels like you. Now I'm rising from the ground, rising up to you. Filled with all the strength I Assalomu alaykum qadrli hamkorlar. Ustozlarimizni tavsiyalar bilan mana shunday bir ajoyib joylarga keldik. Ularning fikrlari bizni ham hayotimizni o'zgartiryapti. Ularning takliflari albatta inson hayoti mobaynida o'ziga faqat eng yaxshilarini ravo ko'rish kerak. Ustozimiz rahmatova Nodira Alimjonovnani shunaqa bir ajoyib gaplari bor. Inson so'rashdan to'xtamaslik kerak. So'rashdan qo'rqmaslik kerak. Alloh taolo albatta nasib qilgan kuni uni hayotida barcha ezgulliklarni, yaxshiliklarni unga munosib ko'rgan paytida hayotida paydo qiladi. Yana bir ajoyib ustozim Abdulla Islomovichni shunaqa gaplari bor. Abdulla Avloniyni fikrlarini aytib o'tadilar. Bilish boshqa, qilish boshqa. Amaliyot boshqa narsa. Bizga ustozlarimiz ko'pgina imkoniyatlar beradi, yaxshi yo'nalishlarni beradi, lekin bu joyda bo'lish, muhokamasiz, so'zsiz tushunib amal qilish albatta natijasini bermasdan qolmaydi. Inshaalloh DXN'da har qanday orzu maqsadlaringiz amalga oshadi. Barchangizga omad tilayman, sog' bo'linglar. Hurmatli DXN oila, mana bugun biz shunaqa ajoyib dam olish uchun DXN oilamizda eng saralangan liderlar shu joyda yig'ilganmiz. Bu joyga dam olishni hamma xohlaydi, lekin bu joyga dam olish uchun avvalambor o'sha narsa uchun mehnat qilib erish kerakligini mana shu joyda bo'ladigan treninglarda yana bir bor his qildik. Men ishonaman, har biringiz shunaqa dam olish joylariga kelib dam olishga loyiqsiz, xudo xolisa. O'qiysiz, o'rganasiz, amaliyotda qo'llaysiz va katta yutuqlarga chiqasiz. Keyingi safar albatta biz bilan chiroyli dam olasiz. Assalomu alaykum. Bugungi darsimizda, bugungi bo'layotgan seminarda eng muhim narsasi DXN madaniyatida yozilgan DXN bu hayot maktabi. Bir xil patli qushlar bir joyga to'planadi degan gapga 100% ishonch hosil qildim. Bugun diamondlar mana shunday oromgohda, juda ham shinam joyda o'zlarini konferensiyasini, o'zlarini rivojlanish konferensiyasini o'tkazyapti. Men bundan juda ham xursandman. Men aytgan bo'lardimki, mana bunday davrada, mana bunday kollektivda siz o'zingizni topasiz ekan. Men bugun mana shuni his qildim. DXN sizga imkoniyatlar taqdim etyapti. Siz qo'shilishingiz kerak, biz bilan birga bo'lishingiz kerak. Sizda ham joyingiz mana shu joyda. Men bugun mana shuni his qildimki, siz ham shu joyga kelishingizni, mana shu davrada biz bilan bo'lishingizni juda ham xohladim. Hammalarga omad tilayman. Albatta biz bir jamoamiz, bir kollektivimiz. Hammani yaxshi ko'raman. DXN bu imkoniyatlar manbai. Bundan foydalaning. Assalomu alaykum hurmatli hamkorlar. DXN oila, mana bugun biz 2 kunlik Star Diamond va undan yuqori statusdagi hamkorlar, ustoz-shogirdlar bilan eng ajoyib daqiqalarda birga fikr almashyapmiz, bir-birimiz bilan motivatsiya almashyapmiz, bir-birimiz bilan tajriba almashyapmiz. Mana 2 kunlik seminarda men bugun sizga shuni ayta olamanki, Star Diamond bo'ldingiz degani moliyaviy erkinlik, ya'ni o'z ozodligingiz, o'z xohishlaringiz, o'z dunyo qarashlaringiz va orzuingizga yetish uchun barcha kerakli bo'lgan narsalarni sotib ola oladigan darajadagi eng birinchi qadamlaringizdan biri hisoblanadi. Ya'ni biz aytamizki, agar biz insonlar xohlaydigan narsani bera olar ekanmiz, ertaga bizni orzularimizga o'z-o'zidan erishish uchun juda ham katta imkoniyat eshiklari ochiladi. Sizlarni ham mana shunaqa liderlar, shunaqa ustozlar, shunaqa diamondlar, double diamondlar, crown diamondlar qatorida bo'lishingizni juda ham xohlayman va siz uchun ajoyib yangiliklar va ajoyib siz uchun kerakli bo'ladigan ma'lumotlar kutib qolyapti.
juda ham xohlardimki, har biringiz mana shunaqa eng yuqori darajalarga, eng yuqori ustozlar davrasida, eng yaxshisiga, eng chiroylisiga, eng go'zallariga va boy bo'lishga loyiq insonsiz. Boylardek yashashga va go'zal hayotga loyiqsiz. Sizlarni ham mana shu davrada kutib qolaman. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Siz tanlanganlar ichida eng tanlangansiz. Eng baxtlilar ichida baxtlisiz. Sog' bo'ling. Assalomu alaykum, hurmatli hamkorlar. Mana bugun bir oy davomida o'tkaziladigan DXN oilasini bir ajoyib home biznesda o'tiribmiz. Bu home biznes nima beradi? Birinchi o'rinda ajoyib kayfiyat beradi. Sababiki, har birta oilamizda mana chiroyli davramizda biz xohlagandek muhit va biz xohlagandek dam olishdan. Muhimi stakanning eng zo'r joyi stakanni bo'shatish tempi ketadi va stalagan stalubiylarga aytamanki, shu bor kuchingiz bilan ishlang, bor mehnatingiz bilan ishlangda va shu joylarga kelib, o'zingizni bir davringiz topishingizni har birtingizdan so'rab qolaman. Faqat bitta narsa yonish kerak, shu sevish kerak. O'shandagina siz kutgan natija albatta bo'ladi. Aynan kecha kungi kechga bo'lib o'tgan treningimizda shu kech soat 12 dan ertalab 4 gacha davom etgan bo'lsa, bu trening aynan insonning shaxs sifatida juda ham bir yuksak ma'naviyatni oshirib berdi, sababiki mayda o'yil turgan joyimizni yuqoriga olib chiqib berdi. Xudo xohlasa, xo'p, aynan shu treninglarni sizlarga nasib qilsa, shu viloyatlar bo'yicha, respublika bo'yicha har birtalarga o'tishga harakat qilamiz va o'zingiz ustingizda uchsizlik rivojlanishingizga katta yordam beramiz. Menga mana shu 2 kunlik biznes seminarimiz aynan Star Diamondlar uchun maxsus uyushtirilgani juda ham yoqdi, chunki biz hali hech qaysi joyda olmagan bilimlarni kuchli ustozlardan, kuchli bilimlarni olishga ega bo'ldik va 2 kunlik olgan bilimlarimizni men o'ylaymanki, DXN'da O'zbekistonda juda ham zo'r rivojlanishiga o'z komandamiz bilan o'zimizni hissamizni qo'shamiz degan umiddaman va bu joyda yana shunday Star Diamondlar bilan ko'payib kelishdi. Juda ham xohlagan bo'lardim. Barcha ustozlarimizga yana shunday ajoyib tadbirni uyushtirganlari uchun rahmat. Keyingi oyga imkoniyat bor. Qolgan kelalmaganlarga ham Samarqand, Buxoroda navbatdagi seminarimiz bo'lib o'tadi. Barcha Star Diamond bo'lib keladigan insonlar taklif qilib qolamiz. Inson shu faoliyatda ishlarkan, nimaiki orzu qilsa, orzulariga erishar ekan. Men bu 2 kunlik leadershipdan nima oldim? Birinchi o'rinda o'zimni orzuyimda uyimda 2 kun yashadim. Va mana shu joyda o'zimni haqiqiy, nima deydi, moliyaviy erkinlikka chiqqan shaxsni qabul qildim. Va mana shu joyda mana 2 kunlik ustozlardan olgan bilimlarimdan o'zim uchun o'sish, rivojlanish, shogirdlarga qanday qilib strategiyalar qo'llash, ichimdagi qiynagan savollarimga hammasiga javob topdim. Mana bu joyda kecha mana Osterda treningidan olgan bitta narsa menga juda ham yoqdiki, siz qaror qabul qiling. Yo DXN'da tanlang yoki DXN'dan keting dedi. Nima uchun? Chunki haqiqatan ham qolmoqchimisiz mana shu faoliyatni tizimiga, qolipiga tushib, mana shu faoliyatda muvaffaqiyatga chiqishingiz shart ekan. Bu joyda shunchaki yurmang deyapti. Chunki kompaniya sizga cheksiz, chegarasiz imkoniyatni beryapti, buni qabul qiling. Menga bu faoliyatni yoqqan yana nima tomoni bo'ladi? Bu faoliyatni yana yoqqani mana shunday joylarda to'g'ri pulingiz bilan o'zingiz kelishingiz mumkin. Lekin bugun 30 dan ortiq Star Diamondlar, 30 dan ortiq kuchli rivojlangan liderlar bilan bilim olish, o'zaro fikrlashish, biriga to'lqinida tuzish bu faqatgina o'ylaymanki DXN'da berilgan. Azizlar, DXN olamiga xush kelibsizlar deyman. DXN quyoshi hech qachon botmaydi. Bu shunday bir faoliyatki, har bir inson yoshligidan biri orzu qilib kelgan maqsadlariga hammasiga juda tez qisqa fursatda erishishi mumkin. Buning uchun DXN'ga ilk qadamlarni qo'yish kerak, chunki albatta insonda qo'rquv bo'ladi boshida, lekin 1000 kilometrga ham masofa birinchi qadamdan boshlanadi. Siz qo'rqmay qadamni qo'ying va sekin-asta orzularingiz amalga oshishini tomosha qilasiz.